Amaldagi yo'l harakati qoidalariga ko'ra, moped eng yuqori konstruktiv tezligi soatiga 50 km/soatdan, ish hajmi 50 cm3dan oshmaydigan, ichki yonuv dvigateliga ega bo'lgan yoki nominal belgilangan quvvati 0.125 kW'dan ortiq va 4 kW'dan kam bo'lgan elektr dvigatelli 2 yoki 3 g'ildirakli transport vositasi. Xuddi shunday tavsiflarga ega bo'lgan kvadratsikl, tritsikl, skuter hamda yo'lning qatnov qismida harakatlanishga moslashtirilgan boshqa mexanik moslamalar ham mopedlarga tenglashtiriladi. Mototsikl dvigatelining ish hajmi 50 cm3dan, ichki yonuv dvigateli bo'lganda va har qanday dvigatelda eng yuqori konstruktiv tezligi soatiga 50 km'dan oshadigan 2 g'ildirakli va yon tirkamali, kajavali yoki yon tirkamasiz mexanik transport vositasi. Yuqorida moped hamda mototsikl haqida berilgan izohda e'tibor qaratgan bo'lsangiz, elektr dvigatelda harakatlanadigan vositalar tezligi dvigatelning quvvatiga qarab mopedga yoki mototsiklga tenglashtirilgan. Xo'sh, xorijiy tajribalar bunga nima deydi? O'rganishlarga ko'ra, mototransport vositalari hozirgi zamon talablariga mos ravishda turlarga ajratilib, har birining texnik tavsifi alohida belgilangan. Misol tariqasida, Rossiya, Belarusiya, Turkiya davlatlarida elektr dvigatelda harakatlanadigan vositalar ichki yonuv dvigatelda harakatlanadigan vositalardan ajratilib, alohida atama hamda texnik xususiyatlari farq qilinishi bo'yicha ko'rsatilgan. Xo'sh, skuterni mopeddan ajratishdan maqsad nima? Moped haydovchilari qatnov qismining o'ng tomonidagi tasmaning o'ng chetida bir qator bo'lib, agarda piyodalarga xalaqit bermasa, yo'l o'qasidan harakatlanishi mumkinligi ko'rsatilgan. Skuterlar esa kundan kunga zamonaviylashib, ko'rinishi jihatdan yuk yoki yo'lovchi tashish imkoniyatlariga kattaroq gabaritga ega bo'lib bormoqda. Payqagan bo'lsangiz, ko'rinishi hajmi jihatdan mopeddan farq qiladigan skuterlar xuddi mopedlardek yo'l yoqasida yoki o'ng tasmaning o'ng chetida harakatlanishi birmuncha noqulay. Mana shu kabi jihatlar inobatga olinib, yuqorida aytib o'tilgan va boshqa bir qancha mamlakatlarda skuter tushunchasi moped tushunchasidan alohida ajratilib ko'rsatilgan. Shvetsiya, Fransiya, Avstriya, Estoniya, Norvegiya va ayrim Yevropa davlatlarida 16 yoshdan boshlab mototransport vositalarini, 18 yoshdan boshlab esa avtotransport vositalarini boshqarishga ruxsat berilgan. Rossiya, Belarusiya, Germaniya, Turkiya, Ozarbayjon, Qozog'iston, Xitoy hamda Janubiy Koreya davlatlarida esa moped yoki skuterni boshqarish uchun haydovchilik guvohnomasi bo'lishi talab etiladi. Shuningdek, ushbu transport vositalari xuddi avtomobillar kabi haydovchilik guvohnomasi bilan boshqarilishi inobatga olinib, turli vaziyat va holatlarda tezkor choralar ko'rilishini ta'minlash maqsadida ularni davlat ro'yxatidan o'tkazib, davlat raqam belgisi bilan harakatlanishi yo'lga qo'yilgan. So'nggi vaqtlarda poytaxtimiz Toshkent shahri hamda viloyatlar markazlarida elektrosamokatlardan foydalanuvchilar ortib borayotganligiga barchamiz guvoh bo'lyapmiz. Yo'l harakati qoidalariga ushbu moslamalar bo'yicha nazar tashlaydigan bo'lsak, to'ldirilishi lozim bo'lgan tartiblar mavjud. Mazkur yo'nalishda ham izlanishlar olib borilib, rivojlangan mamlakatlar, ya'ni bu kabi moslamalar bizdan ko'ra bir necha yillar oldin foydalanishni boshlangan davlatlarning tajribasi o'rganildi. Yevropadagi ayrim davlatlarda, misol tariqasida, Fransiyaning Paris shahrida aholidan ovoz to'plash yo'li bilan tanlov o'tkazilib, elektrosamokatlarni ijaraga berilishi 2023 yilda taqiqlangan. Rossiya va Belarusiyada elektrosamokatlardan foydalanish mumkin. Mazkur moslamalar qoidalarga individual harakatlanish vositalari deya kiritilgan bo'lib, haydovchi uchun majburiyatlar, harakatlanish hududlari va tezlik me'yorlari aniq belgilab berilgan. Har bir transport vositasining mexanik moslamalarining o'z texnik xususiyatlari, imkoniyatlari bo'yicha aniq va batafsil izohi bo'lishi, shunga qarab harakatlanish hududlari, tezlik me'yorlari aniq ko'rsatilishi yo'llarda tartib va intizomning qat'iyligini ta'minlaydi.